Shouning keyingi sonlarini Vox TV'de tomosha qiling. Siz aloqa yo'qsar ekansiz. Sohil javolma maxluqdagi soat bor-ku. Ha, 12. Bildizmi bu yerda kimsiz vizaligini? Sanchur vaqala qatdan ham bilarding. Aeroport qayerdaligini. Wek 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 wek. Nima dediz? Unaqa gapirmang, unaqa gapirmang. Rasmda qirol oilasida I Karl Turk mamlakat turgan. Bu kiyimni so'rakan ta ko'rdim. Da ajkino. Bas ovozda. Men javobni bilaman. Agar xohlasangiz hazil qilishingiz mumkin, men keyin oxirida to'g'ri javob beraman. Yaxshi kerak emas. Yaxshi kerak emas. Barchaga salom, barchaga salom. Sizlar bilan yana Kulib Etos Show va bu ko'rsatuvning boshlovchisi Nozim Safari. Ko'rsatuvimiz shartlari juda ham oddiy. Beriladigan mantiqiy qiziqarli savollarga yo kulgili javob berish kerak yoki to'g'ri. Kulgili javob uchun 1 ochko beriladi, to'g'ri javob uchun 2 ochko. Siz esa bizning YouTube kanaliga obuna bo'ling, like bosing, o'z fikringizni qoldiring, sharh qoldiring do'stlaringizga ulashing. Sizdan men ham kuchli. Hamma alohida, alohida. Ay, hamma alohida. Hamma o'ziga o'zi. Bu juda egoistik ko'rsatuv. Bu yerda diktatura boshlovchilar aytgani haq. Любой momentdan. Demak, biz yana bir marta shart qo'yapmiz. Bu safar 10 mingta emas, like-larimiz soni 25 mingta bo'ladi. Sizlarning qo'llaringizda oddiygina like bosish hamda bizni qo'llab-quvvatlash. Bizni qutqaring, to'xtatingmi? Like bosmanglar. To'xtating bu dasturni. Normal dastur, ko'p ozodmi? Yo, zo'r dastur, men juda yaxshi ko'raman. Lekin to'xtating. Demak, ko'rsatuvimiz ishtirokchilarini tanishamiz. İlk ishtirokchimiz Lil Xurramov. Qarsaklaringiz. Assalomu alaykum. Lil Xurramov hammadan yoshini yashiradi, lekin harakatlari va xarakteridan uni detskilik bilinib turadi. Aniq narsa bu, bor narsa. Keyingisi, Lil Xurramov o'zini o'zi ko'ringani bilan aslida juda qattiqqo'l va bajaxil manikyurchisiga nisbatan. To'g'ri. To'g'ri. Ay, ana bitta bora, to'g'ri. To'g'ri, men yaxshi ketyapti-ku. Lil Xurramovning Ozoda Nursayda bilan klip ishlashiga uning talanti, iste'dodi yoki mashhurligi emas, uning buvisi Ozoda paning sinfdosh shakliga yordam berdi. Yo'q. Keyingi ishtirokchimiz Ozod Shukrullayev janoblari, qarsaklaringiz. Qarsaklaringiz. Siz aloqa yo'qsar ekansiz. Sohib javolma maxluqdagi soat bor-ku. Biz yutyapmiz, yutyapmiz. Necha ball? Yo, minus ball bermayman. Boshlovchini yerga urganimiz uchun bir safar kechiramiz. Bir safar kechiramiz. Demak, demak, Ozod Shukrullayev aytgancha Ozod bilan Lil Xurramovni o'xshash jihati bor. Ikkovini ham pulini bersangiz, biroyga arenaga olishingiz mumkin. Xonsaroy o'qiganidek. Aytgancha Xonsaroy bizga reklama beringlar. Mani ham arendaga olinglar. Mana уже 2 marta sizlarni nomlaringizni aytdik, minusga kiryapsizlar. Xonsaroy. Mana 3-chi skidka sizlarga mana. Yaxshimas. Ozod Maftuna bilan ajrashganidan keyin Maftuna Instagramdagi yarim obunachini olib ketmoqchi bo'ldi, lekin yaxshiyamki Ozodning Instagrami onasi nomida ekan. Hakimi. Hakimiga atsilka bo'ldi hozir. Futbolist Hakimi. Hakimiga deb. Keyingi ishtirokchimiz Bekzod Karimov janoblari, qarsaklaringiz. Assalomu alaykum. Bekzod 1000 so'mdan akajonlar degan bolaga havas qiladi, chunki u Rossiyada yurgan vaqtda uni hech kim video qilib taqatmagan. Senga uylanaman deb tashlab ketilgan qizlarning hammasi qasdini Bekzoddan oladi. Ular ham u bilan yurib-yurib tashlab ketadi har safar. Bu to'g'ri, o'sha to'g'ri emas. O'sha chuqurli emas. Bu ha, men patrijday. Tasdiqlayman.
Keyingi ishtirokchimiz ajoyib stand-up komik Abdurahim Mansurov janoblar. Tabriklaringiz. Bunga hazil yo'q-a menimcha. Hazil bor, hazil bor. Abdurahimning yuzi sizga notanish tuyulishi mumkin, lekin unaqa emas. Siz bu yuzni xohlagan qidiruvdagi shaxslar ro'yxatiga va dunyodagi jamiki fotorobotlarga o'xshaydi. Ikkisi ko'pik qilganda ham o'xshash chiqadi mana asbimga. Misol uchun, menimcha bolalar ham shunaqa odam chizadi, qo'rqinchli odam chizgan paytda. Undan tashqari Abdurahim grafik dizayner bo'lib ishlaydi, lekin uni ko'rgan odam qabr toshlari dizayneri bo'lib ishlaydi. Lekin hunarni aybi yo'q Abdurahim. Qabr toshlarini qo'yamiz. Fotorobotlarni yaratayotganda ba'zi uy turadigan rasmda Abdurahim rasmi turardi. Yangi ochgan payt. Сразу birinchi bo'lib shunga o'xshaydimi yo'q, значит, boshqacha ishlamiz deymiz. O'xshaydimi tsiyotsi? O'xshash kerak lekin. Yana bitta qarang. Shuningdek Abdurahim bir tarafni ayta olmaydi. Qaysi tarafni ayta olmasdingiz? S. S. S nima? S. Aytdi-ku seni. Defekt bilan chiqadi. S bo'lib chiqadi. R emasmi? Yo'q, yo'q. R ni bilasizmi? Yo'q, yo'q. R deyincha? S. S. Men to'y aytaman. R deyincha daq kelganda. To'lay aytasiz. To'lay aytasiz. To'lay aytaman dedilar. Demak, bizda sovrin jamg'armasi bor. Qasdingizga sovrin jamg'armamiz. 204 ming so'm. 204 mingni nima qilasiz? 204 ming so'm. Kimdir g'alaba qozonsa, bu pullar egasi chiqishi mumkin. Bu rostdan beriladimi? Rostdan beriladi. Ko'pchilik o'ylaydi, pulni rostdan berasizlar deydi, yo'q, beramiz. Biz alda o'tiringiz unaqa. Lotereya emas bizada. Endi javob berib yubormaydigan pul ham emasda, lekin normal pul 204 ming. Aldab maydalavoradigan pul 204 ming normal narsasi bo'ladi. Lekin sizdan eshitishingiz g'alati ekanda, 200 ming desa berasizmi? 204 ming ko'pdi pul. Men Instagram monetizatsiya kirmagani uchun men uchun ko'pdi pul lekin. Men 2 ming tenga ham yetmagan men Instagram. 204 ming. Men bola Instagramimiz borligini endi bildim. Instagram bola puli-ku bu 204 ming. Demak, ana endi sizlarga tovush chiqarish uskunalarini taqdim qilaman, agarda javobingiz bo'lsa, o'shalarni chalgan holda javob berasiz. Demak, biz ilk boshlaydiganimiz Abdurahimdan, Abdurahim. Mana bu sizga. Buni qanaqa chaladi? Qana yutib olganda. Ikki tarafdan chaladi. Kimdir yutib olmaganmikan shu? Bir tomonga kegirganda chaladi. Variant, variant. Ozod Shukrullayev mana bu. Akachasi. Tak. Mana bu Do'mbira Bekzodga. Hamda Lil Xurramovga. Mana bu fortepiano nima deyiladi bu? Fleyta. Bu ana bunaqa klarnet. Klarnet, ajoyib klarnet, chalinmagan. Almashamiz davom. Biz esa birinchi raundni e'lon qilamiz. Shimoliy Yevropalik shaharsozlarning vazifalari qatoriga parklarda yo'laklar qurish ham kiradi. Yo'l qurishdan oldin ular bir narsani diqqat bilan kuzatishadi. Urbanistlar nimani kuzatadi? Qizlarni. Qizlarni. Parkda. Parkda. Javobni to'g'ri. Endi Yevropa rivojlangan davlat, menimcha uyatsiz anaqa panaroq joylarni aylanib o'tadigan yo'llar quradi ular. Nimaga kerak unaqa yo'llar? Chunki panaroq joyda sevishganlar o'tirgan bo'lsa xalaqit bermaslik uchun. O'zi panaku, pana joyni ham aylanib o'tsa bo'ladimi? Yo'l endi misol uchun aylanib o'tsangiz shu markazga aylanadi. Misol uchun qulay panaroq joy bor. Endi tasavvur qiling, ular yo'l qurayotganda shuni yonidan o'tib ketadigan yo'lakcha qursa. Bo'lmaydi-da u. Anhor rolida masalan. Odamlar o'tib qaytadigan. Yaxshi, lekin javob to'g'ri. Eh. Javob to'g'ri. Plus 1 balgani tortmayapti. Beparasat odamlarni. Tipa qana yurar ekan ular deydi-da o'sha yerga yo'l qurishadi takoy. Nima logichni lekin haqiqatda. Gazonni ham ayrim bitta joyi bosilgan bo'ladi-ku. Mana shu yerdan baribir yurar ekan yo'lakcha qurib qo'yaveraylik deydi. Yaqin kelyapsizlar, lekin befarosat odamlar emas-da. Ha! Alkashlarni. Yo'q, nima odamlar? Bolalarni. Yo'q, xohlagan odam kuzatadi, faqat bir holatda kuzatadi. Ha! Aytore? Da. Buni birinchi aldi. Bonus, mehmon. Anaqa bu bo'lsa kerak menimcha. Odamlar o'sha
parkda bab kachela uchadi. O'sha kachelalarni qatki qurilishiga, qo'yilishiga qarab yo'lni qurishsa kerak. Nimani kuzatadi? Kachelalarni. Kachelalarni qurilishi nima kuzatadi? O'zi quradigan kachelani to'g'ri-da, to'g'ri. Bir ochko beramiz. Motivatsiya uchun, motivatsiya uchun bir ochko. To'g'ri topdim. Yo'q, to'g'ri. To'g'ri bo'lsa 2 ochko. Menimcha hojatxonaga shoshib ketayotgan odamlarni kuzatsa kerak. Yo'lni tezroq bo'ladi-da. Qisqa yo'l qurishimiz kerak-da dedi. Qanaqa qilib qisqa yo'lni aniqlaymiz dedi-da, yugurib kelayotgan odamlar mana shu yo'l. Mundoq qilib turing. 2000 tarafi nima? Mundoq 50 000 tarafini ko'rsin. O'shanda miya ishlaydi. Mamnoq qo'ysam-chi unda. To'g'ri fikrlayapsizlar. Aynan odamlarni qisqa yo'l tanlashini. Mana shu orada bitta to'g'ri fikr bo'ldi, o'tib ketdingiz. Anaqa parkka qanaqa qurilganligiga qarab o'sha kesib o'tish uchun ya'ni attraksionlarni qurilgan joylariga qarab. Yo'q, yo'q. Mana tasavvur qiling, mana Goli maydon, Yalang'och maydon. Goli. O'sha multfilm qaqirib bor, gapirotgan go'shaydi. Yo'q, galstiga babichka yozib. Bilasanmi, Bell? Bilasanmi, Bell? Tasavvur qiling, Yalang'och maydon. Va u senga yoqyapti. Biz yo'lakka qurishmiz. Bell. Xullas. Ataksiz shahamga ham o'xshaysiz-da. Haqiqatda borgu. Semirgan shamga Abdurahmon o'xshaydi. Qo'sham, lekin o'nta anaqa choyni, choyni bor-ku. Qo'sham, qo'sham, lekin o'nta ham birni ko'rsatib turibdi. O'zi deyapman, ko'p. 5 ta kam aka mana ko'rsatib o'zi meni prozorkamga aylanib ketdi birdaniga. Da, vaziyat qo'lga olish kerak. Javoblar bormi? Hammaga bir ballarni va. Ya, hozir yordam beraman, yordam beraman. Mana biz uchun 0 maydon, qisqa yo'llarni bilish uchun odamlarni bir vaziyatda, bir holatda kuzatilgan. Bu holat, ana yana yordam beraman, kim ulgursa javob beradi hozir. Bu holat yilda yilning ma'lum bir qismida kuzatiladi. Yangi yilda? Yo'q. Navruzda. Navruz bo'ladi, Shimoliy Yevropa, to'g'rimi? Shimoliy Yevropa. Shimoliy Yevropa Navruzni bayramlar yaxshi ko'radi. Yangi yil kuni uchilayotgan muzlarga qarabmi? Yurayotgan yo'laklarga qarabmi? Yaqin kelyapsan muz bilan bog'liq. Muzga o'xshash, issiq demoqchiman. Muzga o'xshash issiq? Yo, muzga o'xshash issiq emas, javobing issiq. Muzga yaqin. Lekin sovuq. 3-iyun kuni hamma shoshadi-yu. Yaqin yo'l qatdi ekan. 3-iyun bilmaysizmi bo'lishini? Mirsak aka konsert beryotilar Pomishda. O'shanga qarab yevropaliklar aniqlarmikan, a? Borasizmisiz? Hali taklifnoma bermadilar. Bermanglar, sotyapti. Unda bormayman. U paytda o'tib ketdi berish. Unda bormayman. O, sotilyapti, baram qilyapti. Ya, mirsak aka beringlar. Ha, o'tib ketdi, mirsak aka berasiz, to'g'ri? Berasiz taklifnoma. Xullas, Shimoliy Yevropa, Shimoliy Yevropada yilning bir qismi, katta qismidan nima kuzatiladi? Va o'sha narsa bilan ular yaqin yo'l topadi. Nima edi? Ketishim kerak edi. Yo'q, ana osmonda uchadi-ku, mana bunaqa narsa ko'p. Drakon. Yo'q, ana bunaqa severnaya siyani. Yomg'ir. Osmonda bulut. Severnaya siyani dedi. O'sha Shimoliy Yevropada. Osmonda qutb yog'dusi. Qutb yog'dusi, ha. Qutb yog'dusi deyladimi o'zbeklarda? Qobiboni bug'li bilan uchayotgan joyini ko'rdim. O'shanga qarab pastda. O'shanga qarab. Ha, ha. Bir ochko beramiz Abdurahimga, lekin javob yo'q, to'g'ri. To'g'ri javobni aytaymi? To'g'ri, ochim kerak, chunki hozir yana yordam bersam, o'sha svechka bo'lsa bo'lib ketadi. Bo'pti, bitta yordam bering. Birinchi yordamga yordam bering, pul olmaymiz, mayli. Prosta topishga o'zingizga javob beringda. Olmayman. Aka, yordam beringda. Odamlar qisqa yo'lni qanday tanlayotganini qayerdan bilsa bo'ladi? Tasavvur qilinglar, qishda. Odam ko'p payti qaysi tomonga yiqilib tushsa, o'sha yo'lga yo'l qo'yib qo'yishadi. Qishda dedim-a bu yo'lni, qisqa yo'lni qishda, qisqa yo'lni urbanist odamlarni kuzatib qanday bilib topish mumkin? Qishda. Qishda, qishda, qishda nima bo'ladi? Qor, qor. Abdurahim to'g'ri javob beradi. Icha. A, kechir. Icha. Chalmayapti. Chalmadilar, chalmasa. Mana bu qor dedi. Hozir faktor ko'ramiz. Qani kim birinchi qildi, qani? Qor. Sekinlashib, sekinlashib. Mana hisoblanyapsizlarmi? Qor. Qor. Buni qilamiz. Bahsli vaziyat shu uchun Abdurahimga ham Lil Xurram. Bir ochkodan beramiz. Arm wrestling qilinglar. Tushunib qo'yinglar. Arm wrestling. Hammaga 5 ochkodan.
Davay, ana unaqa. Birinchisiga arm wrestling, ikkinchisiga soch stilini taxlash. Tushmadim. Bu bitta savolgami bu pul? Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Ko'paymaydimi shunda qoladi? Shunda, ma'nosi shunda. Masalan, men yutib olsam, birinchi savolga, ikkinchi savolga pulmi? Yo'q, oxirida kim yutishini oladi bu hammaga emas. 1 2 3 4 5. Bu opsiya 10 ta savolga kelsa kam ekan. Men bitta savolga 2000 dami? Prikol shunda-da, prikol shunda. Xullas, men javobni tushuntiraman. Qordi, o'zim aytmagan. O'shada siz aytmadingiz, qordi men talasam sizga birodar bal beryapti. Hozir tushunda to'g'ri javob nima? To'g'ri javob, o'zi aytayapman men. Qor yoqqan paytda urbanistlar kuzatadi, odamlar qayerdan yuryapti. Iz qoladi-yu qordan. Odamlar qayerdan yursa, qisqa yo'l o'shanligi ma'lum. Ya bunaqa javob bermoqchi emasdilar bular. Naqa shunaqa? Mana shunda yuqori notada biz keyingi raundni e'lon qilamiz. Qadimgi Yunonistonda fohishalar o'z xizmatlarini bu yagona auditoriya fohisha so'zidan kuladigan. Yo, prosta sekin o'qishga harakat qilaman, deysiz. Qadimgi Yunonistonda fohishalar o'z xizmatlarini antiqa usulda reklama qilishgan. Hozirda ham ayrim marketologlar Sizlar ko'rganman. Sizlar ko'rganman. Hurmatli ekspertlar javob beradigan. Ular hozirgi kunda ham o'sha reklamadan foydalanadi. Yo, marketologlar foydalanadi. Fohishalar emas. Aunda bilmayman deydi. Alaqada emasmi? Kichkina alaqa vizitkaga o'xshagan reklamali qog'ozlarni yerga tashlash. Qadimiy Yunoniston. Qog'oz yo'q hal. Yerga tashlash. Qog'oz yo'q hal. Unda toshlarni kesinglar, kesinglar. Hozir deyaptilar, hozir ham deyaptilar, o'sha targetologlar foydalanadi. Boshqa davlatlarda shunaqa-da, o'zini o'sha anaqasini. Da, Dubayda misol uchun yerlarda sochib o'tadi. Yaxshi harakatingiz uchun balli, lekin javob to'g'ri. Men javobni bilaman. Agar xohlasanglar hazil qilishinglar mumkin, men keyin oxirida to'g'ri javob beraman. Yaxshi kerak emas. Yaxshi kerak emas. Aytoying? Javobni bosh harfi qaysi? Nima? Le. Ya ma sem asbo sem adashib ketaman. Ne, hay bizda balki balki teoriya bor. Barabanni aylantiraman deydi. Barabanni. Davayti, aytib ko'ring, to'g'ri javob kelmasa ekan. Nimaga bizga yaqinlardan yordam so'rashyo? Boshqa anaqalar qilib beradi. Yaqinlar, men yaqinlarda o'tiribdi. Yaqinlar. Bizga yaqinlar. Sizga qarshi o'ynayapti-yu, bro. Kim, kim, kim? Yo, endi. Kim rostdan yaqinlar? Ozod, qara, kimga telefon qila olasan? Xola, amma. Hammaning telefoni o'chib qoldi. Ammangga telefon qilyapsan, amma qadimgi Yunonistondan. Yo'q. Qo'shni, qo'shni aka, aka. Ano qadim Yunonistonda ana naqa fohishalar nima? Tushunmadim, ozod degan narsa bo'ladi-da? Gromga qo'yish kerak. Alisherga so'rasiz bilanmi? Alisherga bilanmi? Alisherga yomon bo'ladi. Alisherga bilanmi? Alisherga qadim Yunonistonda. Siz prem o'sha ishlaganlarga telefon qilmoqchingiz-a? Ha. Yunonistonlar tanishlar. Yunonistonga. Hop, hayvonman, yaxshi qazil bo'lmayapti. Oqa, eshitamiz to'g'rimi? Tata dreamda narsa qiziq. Shu orqadagi turgan bolalar shogirdlarim bularmi? Hammasi? Sheriklar. Bu tomoshabinlar. Rosta. Lekin hech ham tomoshabinga o'xshamayapti. Men eng birinchi 33ga kirgan odamman. Eng birinchi 33ga kirdi. Shubhatgacha. Shubhatgacha ham 32 yosh to'lib ketaveradi. Zanga kunlar. O'rtasidan bular gapirdi. Vah, vah bu atdi. Yo, qo'rqadi, unaq qo'yaman. Yo, kulmayapti ular. Ular ham kulmayapti-ku, nima xafa bo'lyapti? Yo, bu adolat hozir. Bizaga ham uchalamizga kulmayaptilar-da, sizga ham kulmayaptilar, lekin kulmayaptilar. Nima deb aytish kerak edi? Abdurahimning hammasi qarzdor. Soyasida. Qarzi bor. Ya, o'zi kuchli hazil qiladi. Vashcha kuchli. Mana. Ma anekdot aytishman shart emas. Ha, 12. Bildizmi bu yerda kim zvizdaligini? Bu jigar pulni kucha derdimi, lekin bu odamda pul ham yo'qda. Og'irda kulib qo'yganini ko'rsangiz. Bo'pti, javob beramiz. Noto'g'ri bo'lsan. Qadimgi Yunonistonda fohishalar oyoq kiyimiga maxsus yozuv yozishgan. Va o'sha yozuv bo'yicha ketganida izi qolganda o'sha fohishalarni orqasidan borishgan kerak. Bu to'g'ri to'g'ri javob. To'g'ri to'g'ri. Rostdan ham ular qo'shnisiga otimdan yur degan yozuvni yozgan. Va
Fantastik. Ne, en kızığı nafa? Yeah. Ya, en kızığı kozu kaysı kampanya bu? Nan foydalanıyotgan. Ya, bor. Gipermarketlarda to'lab bersang agar stilkalar qo'yadi-yu. Oyoqlarini qo'yishadi. Shunga o'xshash ular ham foydalanadi. Xo'sh, stilkaga mana stilka qilib qo'yadi. Ha, buni siz qayerdan bilasiz bu ma'lumotni? O'rtog'im aytgan. Choyxonada. O'rtog'im aytgan. Choyxonada aytib bergan. Choyxonada. Yaxshi, o'rtog'izga rahmat. Biz esa keyingi raundni e'lon qilamiz. Demak, keyingi savol. 2008-yilda basketbolchi Andrew Wagner mashinada baland ovozda hip-hop eshitgani uchun jarimaga tortildi. Jazo sifatida sudya yigitga 20 soat bir ishni qilishni buyurgan. Qaysi ishni? O'sha ashulasini eshitishi. Yo'q, menimcha. Qiziq variant, qiziq variant. Bekzodga bir ashka beramiz, lekin javob to'g'ri. Menimcha u qo'shiq shu darajada yoqimsiz qo'shiq aytganki, klassika eshitishni majbur qilgan. 20 soat davomida didingni normallashtirish uchun. Nimaga hip-hop bizni pas baholayapsiz? Ne endi qanaqa hip-hop bo'lgan bilmaymiz-ku. Ya pas baholamaymiz, hip-hopni yuqori baholaymiz, lekin klassika undan ham yaxshi. Shuning uchun bu javob to'ppa to'g'ri. Ozodga qasamlar. Haqiqatan ham kutmagandim. Sudya o'ylab-o'ylab endi u basketbolchi boy bo'lgan, pullik jarima unga ta'sir qilmaydi, shuning uchun 20 soat faqat klassik musiqa eshitish jazosini unga qo'llashgan. Shouning keyingi sonlarini Vox TV'de tomosha qiling. Menimcha keyingi savolning javobini Lil Xuramov olish imkoniyati baland. Aeroportlarda ko'p bo'ladi, balki javobini berar. Shu arada bizni yerga urib ketishdi. San churvaqalar qattanam bilarding. Aeroport qayerdaligini. Agarda avtovokzal haqida savol bo'ladigan bo'lsa, sen ham alohida qayd qilaman. Avtobuslar haqida ko'p ma'lumot bergansan. Demak, savol. Texasni Texas aeroportidagi yo'q. Xishvon aeroportida. Yo'q. Kimdan deyapmaningda? Buxoro aeroportida. Prosta aniq aeroport nomini aytishim kerak-da. Chunki savollar bo'lishi mumkin keyin muxlislarda. Texasdagi Houston aeroportida bagajni kutayotgan passajirlar tomonidan shikoyatlar ko'payib ketadi. Aeroport ma'muriyati esa bu muammoni ayyorlik bilan hal qilishga erishdi. Ular qanday yo'l tutgan? Sekin eshikni yopib biz yopirlik deb qo'yishdi. Sumka kechikkan-da. Ha, har safar bir ochka bekzodga har safar sumka kechikavergan. Lekin aeroport ma'muriyati ayyorlik bilan shu masalani hal qilgan. Soat strelkasini o'zgartirib qo'ygan. Soat 1 da keldingiz, 20 minutdan keyin bagajingiz chiqadi deganda soat strelkasini sekinlashtirib qo'ygan. Ya'ni zaldagi soat bagajingiz 10 minutda chiqadi deydi, lekin ana 10 minutlik soat sekinroq harakatlanadi. Bittas navonda kelib, telefonida chi, telefonda soat yo'q. Telefon soati bor-ku. Ha, ular telefon emas, Texasda. Texasda. Kovboylar. Bizdan ham. Houston. Telefon qayerda bo'ladi bular? Nima bo'lishi mumkin? Yo'q, nima bo'lishi mumkin? Ertaga bitish. Nimaga? Qanaqa gap? Men qiziqdim, serios. Menimcha bagaj kechikayotganligini bizani oddiy usullarda hal qilishgan. Qanday qilib? Qanday qilib? Hozir. Men bilmayman degan. Hozir. Agar janjal qiladigan bo'lsangiz, ariza bering, 2 kunda ko'rib chiqamiz degan tamom. Yo'q. Menimcha passajirlar chiqadigan joyni boshqa joydan qilishgan, samolyot qo'nganda passajirlar boshqa yoqdan chiqadi. Sumka esa bagajni oladigan joy juda ham uzoqroqdan chiqadi. O'shanda passajirlar to u joyni topib borgunigacha u sumka chiqib oladi. To'pa to'g'ri! Bu to'pa to'g'ri javob 100% ga. O'zim ham o'ylagandim, mana bashoratim amalga oshdi. Haqiqatan ham ular ishlasan hal qilmagan, shunchaki ularni trapdan bagajgacha boradigan yo'lini uzoq qilgan. Mab bilmagani chiqmaganimiz. Ani partiyaga quradiganlar ularga e'tibor bermagan, uzoqroq naboradan turib, takoy. Da, endi ular urbanist emas. Necha ball joy bilan? Siz 2 ochkoning egasi bo'ldingiz hozir. Shunda 7 ball bo'ldi. Hozir ballarni ham o'rtada bir e'lon qilaman. Bola turibsizmi?
Ha bilmezsen, hemen bir balda mı yırttı şevattılar değil mi? Ayet miyye dedim. Ya, nerede bak, sap edin ya. Bollarımdı, bollarım olmadı. Kaytar bollarımdı. Bizdeyem, endi... Unaki yapırmayın, unaki yapırmayın. Bizdeyem... Ben de kutlayayım mı? Ben o zaman hazır düşündüm, eğer sen hayır olmasan bir zahmin çıksa, soğat deyin, ömürden bir şunu tutken görürüz. Bizde King Rao! İslandiya'da ishqiy munosabatga kirishayotgan juftliklarga bir-biri haqida bir ma'lumotni bilish majburiy etib belgilangan. Qanday ma'lumotni ular majburan bilish kerak? Bosh nishni qoldim. Kim birinchi? Men. Aha. Men deydim. Mayli, aka, hurmatsiz bo'l. Qarindosh bo'lmasligini. Endi qani to'g'ri javob, to'g'ri. Ana anaqalarni bir xillik bir xilmasligini. To'g'ri javob bo'ldi. To'g'ri javob bo'ldi. Mani bir xilligi. Ayyo bo'ldi. Familiyani bir xilligi. Yo, ya'ni o'sha anaqasi. DNKsimi? Yo'q. Jinsi bir xil emasligini oldindan ismini to'rmoqchi. Yoshligidan o'zgartirgan bo'lishi mumkin-ku. Faqat jins munosabat bo'lgandan keyin aslida yoshligimdan men ismim Diego bo'lgan. Yo, men nima bu javob tanladim? Islandiyada odam kam bo'ladi-yu. O'shaning uchun bir-biriga qarindosh bo'lib qolish mumkin-da. Da. Va bu to'g'ri javob. Tushunishim bo'yicha bizning muharririmizni Abdurahim bilan do'stligi bizga pand beryapti. Yoki men aqlliman. Yoki rostdan aqllisiz, da. Abdurahimga 2 ochkoni beramiz. Bu haqiqatan to'g'ri javob. Haqiqatan ham Islandiyada aholi kam va ko'pchilik bir-biri bilan qarindosh. Genofond millatning genofondi buzilmasligi uchun qarindoshlar o'rtasidagi nikohga yo'l qo'ymasligi uchun ularda shunday majburiy narsa bor. Agar ular turmush qurmoqchi bo'lsa, bir-biri haqida o'sha ma'lumotni bilish kerak. Qarindoshmi yoki yo'q? Bizda esa keng raund. Rassom Francisco Goya Karl IV oilasining umumiy suratini chizgan. Qiziq jihati, rassom bir chetda Karl IV ning oila a'zolari safiga o'zini ham qo'shib chizgan. Nega? Bo'ldi, bilaman. Aman. 4 oilasini dedingizmi? Karl 4 ning oilasi. Karl 4 ning oilasi. Karl 4 oilasi sizga? 4 tani qiz. O'sha oilani tarkibiga chetga o'zini ham chizib qo'ygan. Men bilaman. Karl 4 juda boy bo'lgani uchun o'zini kiyov deb tasavvur qilgan. Qo'shib qo'ygan. Yo, men to'g'ri javobni bilaman. Ayting. Aytaymi? Aytmang, o'ylab ko'ringlar. Men prosta to'g'ri javobni bilaman. Endi u oilani chizayotganda endi qirollikni chizadi-ku. Qirollikni chizgan. Ha, qirollikni chizadi degani. Endi qirollikda juda ham ko'p odamlar. Qaysidir biri o'ladi, qaysidir biri endi tug'ilishi mumkin. Unga yil ketadi. Va xolanki rassom oilasi bo'lib ketadi, bo'ladi. Qizida ko'ngli bo'lgan. Men o'z fikrimda qolaman desam. Yo'g'rafga biroz beramiz qiziq va mantiqiy javob uchun, lekin javob topdim. Rasmga chizgan sababi u yoshroq bo'lganda rassom. Tipa hammasi o'lib ketadigan bo'lsa, men meros qo'raman deb o'sha rasm ko'rsa olmoqchi bo'lgan merosini. Yo'q. Hozir topib qo'yishimiz mumkin emasmi? Yo'q, sizlar vabshe uzoqsizlar. Vabshe uzoq. Vabshe uzoq. Menimcha ana bunaqa u birinchi o'zini rasmini chizganda keyin qolganlarim. Sizlar rasmingizni chizmadingmi? Ey, mana mana bu yerda sizlar turasizlar deganda qo'shib chizib qo'ygan ular. Bu o'sha men bilaman degan javobingmi? Yo'q, bilaman degan emas. Bu jimli javob berdi. Jimli qo'yib. Ha, menimcha rasmga chizayotganda shunaqa chizganki, o'zi burchakda o'sha rasmimda chizayotganini chizgan. A u yoqda esa qurol oilasi mamlaqa turganini chizgan. Menimcha. Yo'q. O'zi chizayotganini chizgan, to'g'ri qiziq, lekin yo'q. Anaqa. Masalan zo'r chizganda o'zini rasmini. Bolalar bor rasmga olsangiz, mana ham olib qo'y, mana ham olib qo'y deydi. Shoh ham ko'rganda, menikini ham chizib qo'y, mana shu yoniga deganda, shoh ham chizgan, keyin boshqalar ham kelganda, menikini ham chiz, menikini ham chiz, hamma chizib tashagan. Nima dedingiz? Keyin ular общий qarindosh bo'lgan, rassom ham. Ya, rassom qarindosh bo'lmagan. To'g'ri javobni eshitamiz Ozoddan. Ozod. Xonani bir chetida oyna bo'lgan. O'sha oynada o'zini aks ko'rinib qolgan va o'sha narsani chizgan rassom. Wack, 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 wack. No, to'g'rimi? Javob to'g'ri.
Hay lagi işte ki hayzato. Lagi işte. Boya braç ki verdim ki o şey ağzı kısak kitap böyle. Boya uçak. Boya uçak kurgulü mazı. Öyle ne? Şunca kütür deyiz. Ne meyken de pay. Znaşt oyna bu mege. Znaşt Rubens yok ki Rembrandt ha. Da sen, sen etken bu akıya bugün, lakin sen başa çarabı. Ya bitti okuyun belki doğru etkendirle. Yok yok. Cevap okumasını tutup etkendiriz. Yok anlık bulamam. Savallı ahırda kanaka savallıydı. Ona kadar öyleymiş. Ne mege uzun çizgen? Nege uzun çizgen? Nege uzun çizgen? Endi yordam beren. Yok ki ailesi yoktu uzun kral ailesinden bulsun. Kençeli meyoski davogarlık kılıçtı. Yakşı niyet bile ne? Yakşı niyet. Ki kral ailesi görüp ne mese uzun çizgen? Kanaka hücretin batısı bana dedi. Hiç bu mese. Rasim bir güçkemde kurdu. O anaqa u paytda atmetki qilmaganda yurardi-yu, to'g'rimi? Ko'chada shunaqa gayipayga tushib qolsa rasmni ko'rib chiqib ketish uchun. Yoki Brachka Bekzodga? Yoki choxonada maqtanga men mana yaqinim bratim bu mana bilib tushganmiz. Kartina Brachka. Brachka. Menimcha mana bunaqa rasmda qirol oilasida I Karl Turk mana bunaqa turgan. Nimaga o'zini rasmini chizgan? Birinchi selfi rasm. Endi rassomligini bildirish uchun. Rassomligi bilinmagan bu yerda. Qo'l qo'ysa ham bo'ladi rassomligini bildirish uchun ta'kid. O'lib qolgan edi o'sha rassom. O'lganligi uchun. O'lganligi uchun chiqqan. Oxirgisi. Yo'q. Yo'q. Lekin javoblaringiz qiziq. Bo'pti, javobni bosh harfini ayting. Ch bilan boshlaydi. Birinchi harf chunki. O'lgan. O'mi? O'mi, u'mi? Ya javob prosta boshqa so'zlar bilan boshlanadi. Javob bizga rassom qirol oilasi a'zolari deb boshlanadi. Rassom qirol a'zolarining qarindoshi? Yo'q. Menimcha rassom qirol oila a'zolaridan kimgadir o'xshaganda u odam kimagan. Shu uchun qanaqa u odamsa, nu primerni senga o'xshaydi lekin deganda. Chizvoru. Qiziq, qiziq javob, bir ochko, lekin javob noto'g'ri. Faqat uni yuz aqlli yo'q edi, dedi. O'rta asrlarda ba'zi bir odatlar hozir ham saqlanib qolingan. Shunaqa savoblar. Anaqa o'sha a'zosi, shu oilaning a'zosidan bitta kishi o'lganda, o'shani o'rniga o'zini chizib qo'ydi. Lekin shunaqa narsa bo'lgan haqiqatda, odamlar o'lgandan keyin fotograf chaqirib, o'lik holatda tikib turishgan. Tushirishgan. O'lik holatda qo'yishadi, nasroniylar nimasida ham. Janozalarda ham. Xarosha, to'g'ri javob aytaymi yoki? Ayting. Ozod, ozod menda bor, menda bor. Ayting, ayting, ayting. Sizni ham to'g'rimish qilib. Ayting, chaladiganingiz bor, chalay. O'zini rasmini chizgan. Yo'q, yordam berib ko'raman. Yordam ber. Ancha juda yaqinlashtiraman. Karochi, bu ishonch bilan bog'liq. Har xil irim-sirimga odamlar ishonadi-ku. Ha. Unaqa narsalarga hozir ham ishoniladi odamlar. Arvoq bo'lgan. Irim-sirim bilan bog'liq. Irim-sirim deganda sprigin tikka qilib qo'yman. Qirol oila oilasi a'zolari tutib ichalma. Tutib ichalma. Kamida kamida 10 tadan ko'p. Ha. Qirol rassom, qirol oilasida 13 ta odam bo'lgan, 14-inchi qilib rassom o'zini chizib qo'ygan, baxtsiz raqam bo'lmasligi uchun. Va bu to'pa to'g'ri javob. Rostanam. Ana bu. Qirol to'rt oilasi 13 raqami omadsiz raqam deb o'ylagan. Hozir ham shunaqa deb o'ylashadi. Bizga o'rgatmagan, o'g'ri tushadi, shunday ichalma. 13 sprigin tikka qilma deganlar o'rga tushgan faqat. 13 ni sen bilmaysanmi? Yo'q, 13 14 larni eshitmaganman masalan. Bilsangiz siz raqam unutgan. Bilsangiz o'zingiz 13 13 nomer olmasding va omadliroq bo'lib yurarding. 13 13 13 13 ga pul yo'q. Bizda keyingi rav. Ana endi hozirgacha egallangan ballarni sizlarga e'lon qilaman. Bekzod Karimovichda 3 ochko, qarshilaringiz. Ha, 13 emas ekan. Mandagi siz ismingiz chiqadi hozir. Ozod Shukrullayevda 5 ochko. Hamda Abdurahim Mansurov va Lil Xurramovda 6 ochkodan. Demak, ikkovlaringiz birinchi o'rinda ketyapsiz va bugun biz kim g'olibligini aniqlaymiz. Hamma ochkolar nima dediz hozir? Men ham bilmadim qanaqa nimaga gaplar. Birga o'g'irlangan boramiz shu pulni YouTube tushuntirib ketgan. Ko'z ko'zga tushadi. Qarab qo'ying, bu pul meniki dedim. Ya men hazil qilmoqchi edim, postni nozik temalarga hazil qilgim kelmayapti-da. Mayli. Qarasangiz bu yerda hammasi nozik temalar. Da, da, da. Siz bilmaydigan nozik temalar. Nozik temalar. Da. Demak, savol. Qo'yurdim, dokumentni yaratdim. Odamlar gapirdi. Ana chalib qo'yishga.
İtalya'da 14-inchi asrda uzun oyoq kiyimlar urfga kiradi. Anaqa uzunchoq, o'tkir nima deydi? Uskanos deydi-ku. Shunaqa urfga kiradi. Bizda hali ham shunaqa. To'ylarda kiyib borishadi, hech qolgan. Yo'q, ularda bu fanatizm darajasiga chiqadi. Kishining oyoq kiyimi qancha uzun bo'lsa, uning shuncha boyligini anglatardi. Ammo biroz vaqt o'tgach, bunday oyoq kiyimlar cherkov tomonidan shayton tirnog'i deb topilib, undan foydalanish taqiqlandi. Nega? Javob aytib qo'ydingiz-ku. Shayton tirnog'i deb tan olinglar. Chunki nimaga shayton tirnog'i deb taqiqladi? Nimaga? Chunki anaqa. Bu roqibni tepganmikan kimdi? Yo endi hali saralading ha? Hozir endi g'alati bo'lib qoladi, javob aytib qo'ydingiz-ku. Yo'q, javob aytganim yo'q. Nega nima uchun shayton tirnog'i degan? Ayniqsa sabab bor. Kitobga qarab. Qaysi kitobga? Kitobga qarab topganda shaytonni tirnog'i ekan. Yo'q, yo'q. Bular shaytonni tirnog'i bu bahona. Ha, sabab boshqa o'zi bo'lgan. Tipa masalan, siz shaharsizda yashagansiz, to'g'ri? Yo'q, yo'q. Masalan, mana uzun choqgi oyog'i, to'g'rimi? Yurayotgan payt boshqa odamni yiqitadi-da, odamni yiqitganligi uchun boshqa odamlarga zarar yetkazyapti, tipa shu o'shaning uchun shayton tirnog'i deyoradi. O'shani ayting. Menimcha o'sha ruhoniylar bekorlik taqiqlamagan, chunki ruhoniylardan ham boy odam chiqqan-da. Ruhoniy taqiqlagan shu undan boy odam bo'lish kerak emas. Bas ovozda javob prosta ohangni o'zgartirsa aqlliga o'xshab ko'rinadi odamlar. Javob to'g'ri. 2 kerak 4. Yo'q, takoy 6. Shayton tirnog'i. Yandek chaqirdingmi? Deb gapirdi. Yandek chaqirdingmi? Pitsa keldimi? Nima chiz bormi? Menimcha u odamlar oyog'i kuchli hidlangan. Da? I uchlikku. Vakuum holatida ko'proq badbo'y hid saqlangan u yerda. Mana kichkina oyoq kiyim bo'lsa, bunda ochganingizda ozgina hid chiqadi, tamomda. U uchlik bo'lsa, ko'p havo saqlanadi u yerda. Bitta ochganda 3-4 tadan yiqitadigan imkoniyati bo'ladi. Doim tarzda hid chiqaveradi uni. Ha, ha, ha. Ventilyatsiyasi kuchli bo'ladi-da. Da. Sassiq javobi uchun Ozoddan -1 ochko olmayman. Mana olmayman. Va bu to'g'ri javob. Yo, cherkov nimaga qarshi bo'lgan? Cherkov, o'ylab ko'ring, cherkov uzun uzunchoq oyoq kiyimlarga qarshi nimagadir? Nimaga qarshi? Cherkov kirayotgan paytda odamlar oyoq kiyimini yechib kiradi, o'sha paytda ko'pchilikniki yig'ilib qolganda joyiga kiradi. Cherkovga yechib kiradi. Abdurahim. Cherkovda shu ibodat qilayotganda ko'pchiligi tizzasiga o'tib ibodat qiladi, shunda noqulay bo'lgan bo'lishi mumkin. Va bu to'pa to'g'ri javob, to'pa to'g'ri javob. Haqiqatan ham ibodat qiluvchilar nimada katolitsizmda cho'kalab tizzalab ibodat qiladi. Uzunchoq sizda 7 bal. Ibodat qilish qiyin. Yo'q, 2 qo'shiladi, 8. To'g'ri javob 2 bal. Cherkov esa odamlarni ko'proq ibodat qilishni xohlagan va shu narsani taqiqlagan. Abdurahim 2 ochkoni qo'lga kirityapti. Cherkov eshitmay qolman. Da. Men esa keyingi raundni e'lon qilyapman. Cherkov eshitmay chiqaradi. Yo, unaqa emas. Nemislarda ajdarho ovqati degan termin mavjud. Uni asosan erkaklar ishlatadi. Qanday holatlarda? Ajdarho ovqati qatnashmaganmisiz? Xotini pishirgan ovqatmikan? Endi o'sha zakovatda gapiradigan odam bor. O'sha odam qaynanasi pishirgan. U odam taniyman, yaxshi odam. Qaynanasi pishirgan ovqat. Qaynanasi pishirgan ajdarho ovqati. Ajdarho ovqati. Yo'q. Yo'q, menimcha qaynanasi uchun mo'ljallangan ovqat. Ha. Ajdarho ovqati. Ajdarho ovqati. Ajdarho anuku olovchi qazadi-ku. A u ovqat achchiq bo'lganda, achchiq bo'lgandan keyin og'iz kuyadi-ku, isib ketadi, o'shanga bo'lsa. To'rtdim-a deysan. Ne, ajdarho ovqati aynan ovqat bo'lmasligi mumkin, og'izga tiqiladigan. Ajdarho ovqati. Ho, ajdarho ovqati. Ajdarho ovqati. Ajdarho ovqati nimaga? Erkaklar ishlatadi ko'proq, aynan ayollarga nisbatan. Ha! Ayollarning qaysidir qismi? Ayollarni o'zi. Ajdarxoning. Bunda qaraydi, ajdarxo ovqati. Tipa erkak o'zi ajdarxo deydi. Ajdarxo yemagi desa ham bo'ladi. Tipa vazirlar men ketdim uyga borib ajdarxoni ovqatlantirib kelay deydi. Ha. Bo'pti qay, nahotki biz uylagan narsa. Bo'pti qay, bo'lmayman borib ajdarxoimni ovqatlantirib kelay.
Yok, sen öyle gel birinci derse yenmez, ikinci derse yenmez. Tamam, drakon çıkmaya bağlıymaz. Hago, çıralı kızla. Ne, bobtay, ben barıp, azlar koyumda. Bu gap köproq davrada ko'p ichilgandan keyin, ko'p kech qop ketgandan keyin erkaklar aytadi. Ha. Arom. Anaqami? Ko'p alkogol ichib qayt qilishi. Yo'q, yo'q, yana yordam beraman. Bu narsa biron bir ayb ish qilgan paytda ishlatiladi. Jayga tushib qoldingiz. Nimadir ayb ish qilding, uyinga kelding, bilasan, hozir xotiring senga yaxshigina mazg'ingni qoqadi. Ajdarxoligi ko'rinadi va ovqatda ajdarxoday beradi. Ha. Gul ajdarxo ovqati deydi. Chunki yaqin kelding. Uyga kech boradida, o'sha paytda gul bilan kirib keladida, ajdarxoni tinchlantirish uchun gul beradi. To'pa to'g'ri, to'pa to'g'ri faqat 50%ga, lekin baribir hisoblanadi. Faqat gul emas, nima ham xushomati. Tipa hashi to'g'ri topdi. Uyga xushomat bilan gul. Uyga kech kelsa, ichib kelsa yoki o'sha. Ha, u xotinga yaxshi beriladigan ovqat ekan-da. Ajdarxoga beriladigan ovqat ekan. Hozirgacha egallangan ballar hamda ko'rsatuvimiz g'olibini e'lon qilamiz qasaklaringiz ostida. Demak, kim bo'lishi mumkin? Kim bo'lishi? Bekzod Karimovich va Ozod Shukrullayevda 5 ochkodan. Bitta Lil Xurramovda 6 ochko va ko'rsatuvimiz g'olibi Abdurahim Mansurov qasaklaringizga ushbu pullarni qo'lga kiritibdi. Shu ko'rsatuv muxlislar bilan ham qilaylik. Masalan, kommentariyada eng yaxshi mana shu ko'rsatuv haqida fikr qoldirgan muxlisimizni biz bir kunga o'sha mehmon sifatida o'sha qaysidir mehmon kelsa, o'sha bilan birga taklif qilamiz. Bo'ldi, kelishdik. Mana shunday shart, eng zo'r komment qoldirgan tomoshabinga beramiz. O'zimiz atrofimizda emas, Mirshakar. Begona tomoshabinlar kimdir eng qiziq komment? Qiziq komment yozsa, faqat ana kim onalarni sizlar bilan o'ynaydi? Shu yerda. Ha, masjidda sizlar bilan. Ha, ha. Bitta o'ynaydi birga. Nimani o'ynaydi? Ha. Mana 5-chi stulcha qo'y. Bitta o'zim bo'ladi. Bo'ldi. Lil bilan. Bir haftaga Dubayga olib ketdinglar? Da, ya. Kelinglar undan ko'ramiz. 1000 dollar beradi oxirida. 2000 ta like yig'gan kommentariy bo'shovchi bo'ladi. Va o'sha eng qiziq kommentariylar orasidan eng ko'p like yiqqanlarini Lil Xuramga topshiramiz. Lil Xuram o'zi u yerdan eng yaxshini tanlab oladi. I istoriyamda aytaman. Hammaga xayr. Siz esa obuna bo'ling, like bo'lsin, kommentariy qoldiring, shartlarimizda ishtirok etting va shunchaki baxtli, saodatli bo'ling. Sog' va omon bo'ling. Xayr. Shouning keyingi sonlarini Vox TV'de tomosha qiling. Assalomu alaykum. Menga qachon bo'ladi? Menga 1 yil, 5 yil. 5 yil. Aka, rahmat sizga. Biroq. Yaxshi ishlaysiz. Aka, savollarni bilarmi desangiz? Yo'q, men kameraman. Abdurahim. Kamera aqolni qara. Shugavdagi yoldasi qancha katta bo'lsa, kamerasi uncha kichkina bo'lib turishi kerak. Mashinani ham jeep bo'lsa kerak. Sizlar nimani ustoq qilasizlar shunday hozir tushmaydimmi? Nima? Kichkinaligini, mana shu kamera. Ha, kameram kichkinaligini nimaga o'xshatding hozir? Nimaga o'xshatding? Jeep katta ku, kamera kichkina. Men hozirlar tushunmayapman-da prosta. Mana qarang, jeepning orqasida zadniy vid kamera bor-ku, o'shanga o'xshaganda. Shuncha hazillarimizni tushunmasdan kuningiz o'tgan, shunisi tegib ketdi. Vaholo, men sizga nima aytgan bo'lsam, uzoq ko'tarilib ketganman o'zgarib. Ketdimi?
Da, boshlaymiz, davayt yigitlar. Nima yo'q? Sizlar bilan aytkishon boshlaysiz desam, nima farqi bor? Quyidagi ko'rsatib turgan bo'ladi. Da, bu bir, ikkinchidan, quyidagi boshlovchi oq ko'ylagini sarg'ayib ketgancha kiymaydi. Chunki unda pul bor, lekin har bir haqqi bor. Soqqa bor. Beti yo'q. Beti yo'q. Ya'ni uy bo'lgan, jo'ra-jo. Keling, aytmaysiz sizga. Yo'l bering, muttaham paxtakor kelmoqda. Ana. Eshitishda bu vipisni ko'rsanglar, bilinglarki, ko'ylaklar dazmonlanmagan. Vakansiya dazmonlanmagan. Vakansiya emas, umuman dazmonlanmagan. Ko'rmadigan joy dazmonlangan. Faqat oldin, prosta bu safar yoqqa kiyib oling, aka, nima qilasiz? Uncha ko'ylakni. Fikr, fikr. Kelganmisiz fizrada yoqani o'zini, jemperni ichidan? Taqdi o'qiga qaytib kelganman. Gaz mashg'ulotlarda. Futbolkani ustam bilan yoqqa tashardik, galstuk. 19 X8A mi? X9A. Degan payt kamera o'zing kirib ketadimi? Honor deb deyish boshlagan. Honor X6A.